Assalomu alaykum yurtdoshlar. Siz Max Madiyev kanaldasiz. Va bugungi videoni biz boshlaymiz. Odatda bunday videolarda like so'rash hurmatsizlik sanaladi va biz bu videoda like so'ramaymiz. Lekin omad silkas kommentariyadaligini eslatib qo'yamiz. Marhamat. Xonanda Nigoraning oilasida og'ir judolik. Xonanda Nigoraning otasi Abduvahob Ismoilov 15 yanvar kuni 62 yoshida vafot etdi. Bu haqida uning prodyuseri ma'lum qiladi. Marhumning o'sha kuni peshindan keyin chiqardik, deydi. Nigora bizga Oybek va Nigora duet xonanda sifatida tanilgan. Nigora Ismoilova 1988 yil 12 sentyabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Nigora bolaligidan qo'shiq aytishga juda qiziqqani uchun ham u 5-sinfda o'qib yurgan vaqtlarda tantana qo'shiq va raqs dastasiga qo'shilib qoladi. Oybek Alimov 1987 yil 8-oktyabr kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Bolaligida qo'shiq aytishga qiziqqan. Oybek ham Hamza nomidagi musiqa kollejini bitirgan. Oybek va Nigora duet tuzilish tarixiga kelsak, ikki talaba Akfa Media tomonidan o'tkazilgan qo'shiqchilik tanlovida g'olib bo'lgan va 2005 yil bu guruh tuziladi. Oybek va Nigora Sen uchun Yorimsan hit taronalari bilan tanilladi. Hozirda ularning ikkita Sen uchun va Sog'indingmi man qurg'urdi albomi hamda 50 dan ortiq qo'shiqlari muxlislarga taqdim etilgan. Oybek va Nigora 2008 yil Nihol mukofot sovrindorlari. Bundan tashqari Navruz va mustaqillik bayramlari tadbirlarida doim ishtirok etib kelmoqdalar. Xonandalar nafaqat qo'shiq kuylashadi, balki kinofilmlarda ham bosh rollarni ham ijro etib kelmoqdalar. Ko'plab Jahongir Poziljonovning filmlarida rol olganlar, jumladan Amakivachchalar, Boyvochcha va Javlon Shodmonov filmlarida ham shuningdek joy olganlar. O'xshatmasdan uchratmas. Jahongir Ahmedovning esa Oling Quda, Bering Quda filmlarida rol olganlar. Oybek qaynatasi uchun va Nigoraning otasi uchun Allohdan bu ikki juftga sabr tilaymiz. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling.